respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasi mutaxassislari ham dunyoning qator tibbiy ilmiy markazlari bilan hamkorlik qilmoqda xususan rossiya federatsiyasining ko'z mikroxirurgiyasi milliy tibbiyot tadqiqot markazi sankt peterburg filiali bilan oftalmologiyada lazer jarrohligining zamonaviy yutuqlarini joriy etish yuzasidan ilmiy amaliy aloqalar yo'lga qo'yilgan hamkorlik loyihasi doirasida rossiyalik malakali shifokorlar ishtirokida oftalmologiyada yangi lazer texnologiyalari vositasida murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish bo'yicha ko'rgazma operatsiyalar va mahorat darslari tashkil etildi ba'zida turli sabablarga ko'ra hayotimizni murakkablashtiradigan ko'z muammolariga duch kelamiz bu kasalliklarni davolash jarayonini takomillashtirishda zamonaviy oftalmologiya ilg'or usullarga tayanadi ko'zning lazer mikrojarrohligi o'ttiz yil avval bu tushuncha fantastika kabi edi bugungi kunda ushbu texnologiya amaliyotda jumladan mamlakatimizda ham muvaffaqiyatli qo'llanilib bir qator ko'z kasalliklarini mikroinvaziv usullar yordamida davolash imkonini yaratmoqda bu borada mutaxassislarning malakasini yanada oshirishga xizmat qilayotgan xalqaro hamkorlikka e'tibor qaratilyapti

tibbiyot muassasasi eng murakkab jarrohlik aralashuvlarini bajarish imkonini beruvchi zamonaviy tibbiy asbob uskunalar bilan jihozlangan bir yil davomida klinikada olti ming yetti mingga yaqin operatsiyalar jarrohlik amaliyotlari bajariladi masalan ochiq ochiqburchakli glokomalarni veterinsan jarrohlik yoki qand diabetda ko'zdagi asoratlarni operatsiya qilish yo'lga qo'yilgan ikki ming yigirma ikkinchi yilga mo'ljalimiz o'n to'qqiz nafar shifokorni o'sha rossiya federatsiyasi va boshqa bir qancha taraqqiy etgan davlatlarda malaka oshirishni rejalashtirganmiz rossiya federatsiyasi sankt peterburg mnt filiali bilan respublika ko'z kasallikini shifoxonasi o'rtasida memorandum imzolangan va yil davomida bir necha nufuzli klinikani shifokorlarni e, ham taklif qilib shu yerdagi shifokorlar uchun ham mahorat darslarini o'tkazishi mo'ljallaganmiz shuningdek janubiy koreya germaniya isroil va boshqa xorijiy davlatlardagi hamkasblar bilan yaqin hamkorlik ushbu yo'nalishda yuqori texnologiyali usullarni joriy etish imkoniyatlarini kengaytirmoqda